o'tiramiz. Abrorbek, bismillahirrohmanirrohim degan bir profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, Iskandar Zulqarnayn va Aleksandr Makedonskiy bitta odam bo'lganmi yoki alohidami? Iltimos batafsil javob bersangiz. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Iskandar ismi Qur'oni Karimda zikr qilinmagan. Ya'ni Iskandar degan ism Qur'oni Karimda yo'q. Zulqarnayn sifati bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yas'alunaka an zulqarnayn qul sa'atlu alayka minhu zikra degan. Ya'ni sizdan Zulqarnayn haqida so'rashadi. Ayting, u haqida sizga tilovat qilib beraman deydi. Tilovat qilib berishligini Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomga buyuradi. Zulqarnayn bu sifat, ya'ni bir qancha ta'riflar bor, ikki shohdor dubulg'asi bo'lgan degan gaplarni gapirgan tarixchilarimiz bu Qur'oni Karimda zikri kelgan Zulqarnayn sifatini aytibman. Yana bir sifati ikkita kokili bo'lgan, kokilini ikkita urib yurgan qahramon zotlardan bo'lgan. Qur'oni Karimda Zulqarnaynning mashriq tomonga, mag'rib tomonga borganligi, yer yuzini ya'ni fath qilganligi to'g'risida, Ya'juj Ma'jujlar uchun sad, ya'ni daraxt, devor qurganligi to'g'risida hikoyalari bor. Qur'onning zikri bu. Ahli sunna va jamoa ulamolari Zulqarnayn to'g'risida uning payg'ambar bo'lganmi yoki vali zotlardan bo'lganmi degan mavzuda ixtilof qilishgan. Jumhur uni solih bandalardan, Allohning muqarrab bandalaridan bo'lgan degan gapni gapirishgan. Ba'zi ulamolar bu oyatdagi ba'zi dalillarni keltirib, nabiy bo'lgan, o'ziga vahiy qilingan nabiylardan bo'lgan deb aytishgan. Solih inson bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda Xizr alayhissalotu vassalom bilan ko'rishganligi to'g'risida hadislarda, asarlarda bor. Ibrohim alayhissalotu vassalom bilan ko'rishganligi to'g'risida asarlarda bor. Xullas, Qur'oni Karim bizlarga ifoda qilib bergan Zulqarnayn sifatiga ega bo'lgan qo'mondon bu musulmon inson bo'lgan, tavhid, yakka Allohga ibodat qilgan, Allohning diniga yordam beradigan, dunyoga islomni, dinni fathi uchun xizmat qilgan zotlardan bo'lgan. Endi tarixda Aleksandr Makedonskiy deb bizning tilimizda Makedonskiy deyilgan, ruslar tarjimasi bu. Aslida Maqduniy, Maqdun degan joyni nisbati bilan Iskandar Maqduniy nomi bilan bir inson o'tgan. U Maqduniy Iskandar miloddan oldingi yilda 100-150 yil oldinda yashab o'tgan. Ya'ni u Iso alayhissalotu vassalomning kelish arafasidagi odam bo'lgan. Milod Iso alayhissalom tug'ilish atroflaridagi odam bo'lgan. Bu degani Ibrohim alayhissalom bilan Iso alayhissalomning oralaridagi sana farqi 4000 yil atrofida. Yil o'laroq ham Aleksandr Maqduniy, Iskandar Maqduniy bilan Qur'oni Karimda zikri kelgan Zulqarnayn vaqtlari to'g'ri kelmaydi. Shu tarixiy faktlar bilan ham isbotlash mumkin. Iskandar Maqduniy, Aleksandr Makedonskiy nomi bilan mashhur bo'lgan odam Qur'oni Karimda zikri kelgan Zulqarnayn emas. Bu tarixiy sana e'tibori bilan. Endi Iskandar Maqduniyning sig'inadigan buti Zevs bo'lgan. Zevs g'alaba xudosi. U mushrik bo'lgan, butparast bo'lgan, butga sig'inadigan zolim podshoh bo'lgan, ya'ni qo'mondon bo'lgan. U ham juda ko'p joylarni bosib olgan, juda ko'p joylarda buning asarlari, ya'ni izlari qolgan. Lekin uning mushrik bo'lganligi, islomga umuman aloqasi bo'lmaganligi tarixiy faktlardan. Undan tashqari, nima uchun bu ikkita shaxsni bir-biriga
aralashtirishadi desa, Iskandar Zulqarnayning sharafi shavkati bilan, ya'ni Zulqarnayning sharafi shavkati bilan bu mushrik Aleksandr Makedonskiyni shavkatini qo'shib, xuddiki bizdan bo'lgan bu deyishlik uchun bu o'sha Vizantiya tarixchilarining qilgan ishlaridan biri hisoblanadi. Umumiy xulosa, Iskandar Zulqarnayn, ya'ni Zulqarnayn nomi bilan Qur'onda kelgan zot bu meloddan 100 yil atrofida oldinroq o'tgan mushrik Zevsga sig'inadigan Iskandar Maqduniy bilan bitta inson emas. Manbaqatdan ko'rish mumkin desangiz, Ibn Kasirning tafsirlari bor. Tafsir Ibn Kasir deydi. Ibn Taymiya rahimahullohning shogirdi bo'ladi Ibn Taymiya, ya'ni Ibn Kasir Ibn Taymiya haqlarida har xil gaplarni gapirib yurishibdi. O'rni kelgan paytida aytib ketayin, Ibn Taymiyaga yana qaytarib aytamiz. Bizni diyorlarda ehtiyoj yo'q. Ya'ni Ibn Taymiyaning ta'limotlarisiz dinni tushuna olmaymiz deyish noto'g'ri. Bizga Hanafiy mazhabimizning aqida borasida, Maturidiy mazhabimizning fiqh borasida, Hanafiy mazhabimizning tarix borasida, boshqa-boshqa asarlar borasida yetarli ulamolarimizning manbalari bor. Ibn Taymiya tarixda o'tgan shaxslardan uni bizning diyorlarda ta'limotini targ'ib qilishlik ehtiyoji yo'q. Lekin bu degani unga tuhmat qilsa bo'laveradi degani emas. 3-4 ta bolalar chiqib olib tuhmat qilib o'tirishibdi. Axloqsizlikda havorijlar bilan bir xil beodoblik qilishyapti. To'g'ri dalil so'rasangiz, daliliga haqorat bilan javob berishyapti. Shuning uchun o'rni kelganda aytib ketamiz. Ibn Kasir rahimahulloh Ibn Taymiyaning o'sha chekirdakdan, danaglik paytidan tarbiya qilgan shogirdlaridan. Ibn Kasirni Ibn Kasir, Imom Ibn Kasir bo'lishligida juda katta hissasi bor inson. Shu zotning tafsiri Ibn Kasirlarida Zulqarnayni tafsirida, ya'ni Kahf surasining tafsirida Aleksandr Maqduniy bilan Zulqarnayning o'rtasidagi farqlarni, bir 10 ga yaqin farqlarni sanaganlar, bular bitta odam emas.